بسم الله الرحمن الرحيم. Bismillahirrahmanirrahim. Ayollar ahkamlarga tegishlik 100 hadis kitobidan darsimiz davom etyapti. Bugun 3-chi hadis ekan. Aytadilar mavzuda: Lam tuhlaqi li qiyadati ar-rajuli va innama li talidi al-qadata va tarbiyatihim. Fa'rifi makanaki as-sahih wal zamihi. Ayollarga aytadilarki, sen erkaklarni boshqarish uchun yaratilmagansan. Sen boshqaruvchilarni tug'ish uchun va ularni tarbiya qilish uchun yaratilgansan. Shuning uchun o'zingni to'g'ri o'rningni bil va uni lozim tut, deydi. Mana bu ham kerak narsa, erkakni boshqarish uchun yaratilmagansan degani bu uni ish vazifasi yo'q ekan dunyoda degani emas. Aytyaptiki, vazifasi bor, o'sha boshqaradigan erkaklarni tug'ish uchun, deyapti. Qoda degani odamlarni boshqaruvchi yetakchi erkaklar degani. Har qanday erkakni ham boshqaruvchini ham ayol tuqqan bo'ladi, ayol tarbiya qilgan bo'ladi. Ana shuni aytyapti-da, hamma o'zini o'rnini bilishligi kerak, o'ziga sahih bo'lgan o'rnini va o'sha o'rinni lozim tutish kerak. Endi mana shunga hozir bir hadis keltiradilar Abu Bakra radhiyallohu anhudan. U kishi Abu Bakra, Abu Bakr emas, ya'ni Oysha onamiz otasi Abu Bakr emas, boshqa sahobiy Abu Bakra degan. Shu kishi aytadilar: لقد نفعني الله بكلمة سمعتها من رسول الله صلى الله عليه وسلم. Men Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan eshitgan bir kalima bilan Alloh meni manfaatlantirdi. Ya'ni bitta hadis eshitgan ekanlar Rasulullohdan. Shu ko'p asqotdi menga, deyaptilar. Qachon xususan asqotgan? Ayyamal jamali. Jamal kunlarida asqotdi menga, deyaptilar. Jamal tuya degani. Tuya kunlaridan maqsad Oysha onamiz tuyaga minib Ali roziyallohu anhu tarafga qarshi o'zlarini atbolari bilan yo'lga chiqqanlar. Buning sababi tarix darslarida aytib berganmiz. Usmon roziyallohu anhu qatl qilingandan keyin odamlar borib Oysha onamizni fitnalagan. Siz yuring, siz ummul mu'mininsiz, Aliga gapiring, Alining tarafdorlariga gapiring, ular xalifalik qilibdi. Alini xalifa qilib olishdi, hali Usmonning qotillaridan qasos olinmagan deb Oysha onamiz gijgijlashgan. Oysha onamiz ham o'ylaganlarki, birinchi bo'lib Usmonning qotillaridan qasos olish kerak, keyin xalifa kimligi aniq bo'ladi deb o'ylab, xullas ana shunda tuyaga minib o'zi muzokaraga bormoqchi bo'lganlar Ali roziyallohu anhu bilan. Ammo fitnachilar urushtirib yuborgan ikki tomonni, Ali roziyallohu anhu tarafdorlari bilan Oysha onamiz tarafdorlarini. Endi o'shanda hatto sahobalar ham ikkiga bo'linib qolgan, kimdir Ali roziyallohu anhu safga qo'shilgan erkak kishi, baribir shu kishi deb, kimdir Oysha onamiz tarafga o'tib olgan, ummul mu'minin shu kishi biladi deb. Hozir Abu Bakr aytyaptilarki, o'sha jamal kunida meni ana shu Rasulullohdan eshitgan bir hadis asrab qoldi fitnaga qo'shilishdan, deyapti. Ba'dama kittu an alhaqa bi ashabil jamal, men ham sal qolgandi o'sha tuya sohiblariga qo'shilib ketishimga, deyaptilar. Ya'ni demak, u kishi ham sal bo'lsa shu Oysha onamiz tarafga o'tib ketmoqchi bo'lgan ekan. Shu tuya voqeasida o'shanda, lekin Alloh meni asrab qoldi, deyaptilar. Nimaga? Nimani eshitgan bo'lganlar Rasulullohdan, o'sha sabab shu tuya sohiblariga qo'shilishdan saqlanib qolibdilar, ya'ni Oysha onamiz tarafdoriga qo'shilishdan. Aytadilarki, men ular bilan qo'shilib urushmoqchi bo'lib turgandim, sal qolganda Alloh meni asrab qoldi, ya'ni o'sha musulmonlar fitnasiga aralashishdan. Xullas, Rasulullohdan eshitgan mana shu hadislari sabab asrab qolgan ekan. Qala Rasululloh aytgan ekanlar, Rasulullohga xabar yetgan Fors ahli o'zlarini boshliq qilib, o'zlariga boshliq qilib Kisroning qizini malika qilibdilar. Anna ahla Faris qad mallaku alayhim binta Kisro. Ya'ni Fors imperatorlarini Kisro deb ataladi. Ular o'zlariga Kisroning qizini malika qilishgan otasidan keyin, ayol kishini. Endi o'sha Forsga imperatordan keyin ayol, uni qizi ya'ni malika bo'lgani xabar yetib kelganda Rasulullohga, o'shanda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytgan bo'lganlar: La yufliha qawmun wallaw amrahum imro'atan. Ishlarini ayolga topshirgan qavm hech qachon baraka topmaydi, deganlar. Demak, forsliklar kuni bitta xotinga qarab qoptimi, u xotingarchi Kisro imperatorning qizi bo'lsa ham bo'ldi, tamom bo'pti ular deganida. La yufliha degani hech baraka topmaydi endi, ishlarini ayolga topshirgan qavm deganlar. Endi mana shu yerda Rasululloh ajratmaganlar, u forsliklarmi, arablarmi, musulmonlarmi, kofirlarmi,
qavm deyaptilar. Qavm degani har qanaqangi bir toifa degani, umumiy bu. Ishini xotinlarga topshirib qo'ydim, bul baraka topmaydi degani. Ayol kishining boshqaruviga topshirilgan ishdan baraka bo'lmaydi. Endi shu hadisni eshitgandiku Abu Bakr. Hozir Oysha onamiz boshchiligidagi jamoatga qo'shilib ketishdan keyin mana shu hadisni eslab to'xtagan u kishi. Hozir chunki Oysha onamiz tarafdagi jamoatga qo'shilib olsam ham, u jamoatni boshlig'i kim? Oysha onamiz. Xo'p, Oysha onamiz bo'lsa ham baribir Rasululloh ayolga topshirsa baraka bo'lmaydi deganlarmi? Ayolki Oysha onamiz ham. Ana shundan u kishi tushunganlarda bo'ldi, bu ishda baraka yo'q. Qo'shilmayman deb keyin sal bo'lsa o'shalarga qo'shilib urushmoqchi bo'lib turgan joyida orqaga qaytganlar Abu Bakr. Ana shuni hozir eslab aytyapti, shu hadis bilan Alloh meni manfaatlantirdi deyapti. Maqsad demak, hatto Oysha onamiz bo'lsa ham ayolni boshliq qilingan ishda baraka bo'lmaydi. Ya'ni qanaqa ishda? Erkaklarni ishida. Ayol ayollarni ishiga boshliqlik qilaveradi, ayollarni jamoatiga, o'zlarini bir toifasiga, lekin erkaklarni ishiga ayollar aralashsa baraka bo'lmaydi. Endi mana shu hadisdan olinadigan shunga taalluqli foydalar. Birinchisi, man u tavliyatil mar'ati al vilayatil amma. Mana shu deb aytibdi. Ayol kishini umumiy boshliqliklarga boshliq qilish man qilingan ekan. Davlatda ishi deydi-ku, davlatda ishi deganda erkaklarda qoziligi yoki hokimlik, davlat rahbarlik va hokazo. Ayollar muassasalarini, ayollar tashkilotlarini, ayollar qo'mitalarini rais bo'laveradi. Lekin umumiy deyapti. Ya'ni erkak yo ayolga boshliq bo'ladigan ishlarga ayollarni boshliq qilinmaydi. Endi bu o'sha g'arbdan kirib keldi-da bugun odamlarga. Ayol bilan erkak teng huquqli, shuning uchun ayollar ham boshliq bo'ladi degan narsa. Endi buni hozir aks tarafiga olsak, yuqorida aytdik-ku, ayol boshliq bo'lmaydi, lekin boshliqlarni tug'adi dedik va tarbiya qiladi. Endi uni erkaklarda ham o'shanda shirik qilish kerak teng huquqli desa. Erkaklar ham boshliqlarni tug'sin. Erkaklar ham boshliqlarni katta qilsin deyish kerak. Bungacha demaydi ular. Tabiiyki, boshliqlarni ayollar tug'adi deydi, ayollar tarbiya qiladi deydi. Unda teng huquqlilik emas, ayollarga vazifa oshib ketyapti-ku bu yerda. Ular ham boshliq tug'ish kerak, ham boshliq tarbiya qilish kerak, ham o'zi ham boshliq bo'lish kerak. Erkaklardan hatto ko'payib ham ketyapti ular vazifasi, shuning uchun hech qanaqa teng huquqlilik degani emas bu ayollarda, aksincha uni o'sha toqatdan tashqari narsaga yuklash bu. Ikkinchi foyda, ayol kishi demak erkaklarga raislik qilmaydi. Na ishda, na uyda deyapti. Ya'ni bu faqat mana davlat ishi yoki bir boshqa narsada emas, oddiy bir ishlarda ham yoki uyda ham hattoki deyapti. Ayol kishi masalan uyda xo'jayini bo'lib olib, eri hech ish qilmaydi, eri hech narsaga gap o'tmaydi. Hamma narsani xotin hal qiladigan oilalar bo'ladi-ku. Mana shunaqa oilalar noto'g'ri oila bu. Hamma narsada xotin hal qilib tursa, uyga nima olish kerak, nimani almashtirish kerak yoki hattoki bir sovchi kelsa, xotin chiqib olsa erkakdan oldin, xotin hal qilib olsa o'zi erkakdan oldin sovchini. Mana bu narsa noto'g'ri. Bunaqa ishda baraka bo'lmaydi. Qanchalik aqlli bo'lmasin ayol. Uchinchisi, jazmun nabiy sallallohu alayhi vasallam bi'adami falahi ayyi mujtama'in tudirul mar'atu fihi ar-rijala fil vilayatil amma. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam qat'i aytayaptilar, qat'an aytayaptilar, har qanday jamiyat baraka topmaydi ekan. Agar unda erkaklarni ayollar boshqarsa, xususan o'sha umumiy boshliqliklarda deyapti. Ayol aytdik, o'zini ishini ayollarni boshqaruvni qilaversin. Lekin umumiy erkaklarning ishlarini ayol boshqaradigan jamiyatda hech qachon baraka bo'lmaydi unda. 4-chi foyda. Tashni'un nabiy sallallohu alayhi vasallam li hadzal fi'l inma yasduru an wahyi min Alloh. Payg'ambarimiz mana shu ishni yomonlaganliklari, ya'ni ayol kishini boshliq qilinishini, bu Allohdan vahidan sodir bo'lgan narsa xolos deyapti. U Allohki, Alloh o'zi ayolni yaratgan. U subhanahu va taolo o'zi xabardorku ayolning tabiatidan va unga nima amallar munosibligidan. Va ma yunasibuha min al-amal deyapti. Ya'ni aytmoqchiki, kimlardir kelib aytishi mumkin-da, ha payg'ambarimiz ham odamda, payg'ambarimiz ham endi o'zining zamonasidagi ayollarni aytgan bo'lsa kerak-da. Hozir ayollar rivojlanib ketdi, aqlli bo'lib ketdi deb o'ylashi mumkin-da. Ana shunga hozir raddiya qilyaptiki, payg'ambarimiz bu fe'lni haqoratlaganliklari, yomonlaganliklari Allohning vahiysidan bo'lyapti bu. Alloh u ayolni o'zi yaratgan Alloh. U o'zi xabardor ayolning tabiatidan, hamma zamon va hamma makonda. Va unga munosib amallardan. O'zi ayol boshqaruviga yaravermasligiga katta bir misol mana mashina boshqaruvi. Aksar holda yo'l harakat
nima hodisalari ayollarni boshqaruvdan kelib chiqyapti, ko'rilyapti bugun. Ha, endi ba'zida to'g'ri erkakdan yaxshi boshqaradiganlar ham bo'ladi. Biz aytamiz, shariatda hukm bitta ikkitaga qarab qo'yilmaydi. Kimdir ko'tarib kelib, mana shu ayol masalan erkakdan zo'r boshqaryapti, moshinanimi, oilanimi, davlatnimi deyish mumkin-da, shariatda hukm aksarga qarab qo'yiladi. Aksar holatda boshqara olmaydi, shuning uchun yaxshi emas deyiladi. Bitta ikkita holatga qarab hukm berilmaydi shariatda. Nima uchun desa, toki o'sha yomonlik eshigi ochilib ketadi. Hech kim o'zini meni aqlim kalta demaydi. Hech kim meni qo'limdan kelmaydi demaydi. Hamma kelib meni qo'limdan keladi deydi. Kelmaydiganlar ham. Agar bittagina qo'ldan kelgan odamga qarab bu eshik ochib berilsa, keyin hamma da'vo qila boshlaydi. Ana shuning uchun bu eshik yopilgan. Ayollar boshqaruvi. Endi bu yerda moshina boshqarishni misol qilyapmiz. Bu yerda harom halolligini aytganimiz yo'q. U fiqh boshqa masala, lekin buni misol qilyapmiz. Shu boshqaruv ayolning zaifligiga. Shunda to'xtaymiz. Keyingisi 4-chi hadis erkaklarga o'xshashdan ayollar qaytarilganligi haqida ekan. Inshaalloh keyingi darsda shundan davom ettiramiz.